Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Dorussaltanada unga qarshi fitna bor. U Mirzo Abdullani yaqinda ko'rgan edi, lekin Mirzo Abu Said, shahzoda Shayxulislom Burxoniddindan qanday hadiksirasa, Qaysar taka turkmanlar qoni aralashgan bu nobakor mirzodan ham shunday cho'chib yurar edi. Mirzo Abdullatov uni o'z ko'zi bilan ko'rishga azm qildi. U devonbegi bilan yasovul boshini olib Ko'ksaroy ostidagi zindonlarga, to'g'rirog'i zindonlarga olib boradigan zimiston kambar yo'lakka tushdi. Zindonbegi boshliq bir necha sipohlar qo'llarida mashal tor va qorong'i yo'lakni yoritib oldinda borishardi. Mirzo Abdullatov a'zoyi badanini chulg'ab olgan mudhish qo'rquvdan yuragi uvushib, mashal ushlagan sipohlar orqasidan qoqilib-suqilib borarkan, bobosi qurdirgan bu yer osti ungurga, ilon izi bo'lib ketgan bu cheksiz kambar lahimga hayrat bilan tikilar, mashal shulasida allaqanday ko'lagalar izg'igan bu zimiston yo'lak yana ham sovuqroq, vahimaliroq tuyular edi. Abu Said Mirzo bu zimiston ungurning eng oxirida, sohibqiron Amir Temur o'zining eng yovuz g'animlarini saqlaydigan eshigiga temir qoplangan tor hibsxonada saqlanardi. Mirzo Abdullatovni ko'rib, nechundir olazarak bo'lib qolgan zindonbegi qo'llari dir-dir titrab eshik qulfini uzoq timirskiladi. Axiri yasovulboshi uni itarib yuborib, eshikni o'zi ochdi va yonidagi sipohning qo'lidagi mashalni yulib olib, birinchi bo'lib ichkariga kirdi. Yasovulboshining orqasidan Mirzo Abdullatov kirdi. Kirdi-yu, yuragi muzlab ketdi. Hibsxona bo'mbo'sh, bir uchi devorga qoqilgan uzun kishan yerda arqonday eshilib yotardi. Fitna. Taxtga Abu Said Mirzoni ko'tarmoq axtida uyushtirilgan fitna. Boshi saraklay boshlagan Mirzo Abdullatov ko'zlari olayib zindonbegiga qaradi. Zindonbegi go'yo birov oyog'iga bolta urganday yerga gurs etib yiqildi-da, shahzodaning etiklarini quchdi. Vali Ne'mat, pushti panohim, o'limdan xabarim bor, lekin bu yumushdan xabarim yo'q. O'limdan xabaring bo'lsa, o'lasen, yo topasen, yo o'lasen. Mirzo Abdullatov etiklarini o'pib yerda yumalab yotgan zindonbegini bir tepdi. Bir tepdi-yu, xuddi telbalanganday uning ustiga minib, ayovsiz savalay ketdi. Bir zumda og'iz-burni qop-qora qon bo'lgan zindonbegi qo'llari bilan yuzini, boshini to'sishga urinib, yerda ilonday to'lg'anar, qon tuflab alla nimalarni g'uldirar, yalanib yolvorar edi. Lekin uning mehr shafqat so'rab qilgan iltijosi, og'zidan oqqan laxta-laxta qon Mirzo Abdullatovning yuragida rahim shafqat emas, bilaks qahru g'azab uyg'otganday tobora qattiqroq savalar, ko'zlari telbalarcha yonib, ayovsiz do'pposlar, tepkilar edi. U zindonbegi hushidan ketib, jimib qolganidagina tepkilashdan to'xtab, yonveriga qaradi. Hamma undan ko'zini olib qochar, hammaning yuzida qo'rquv aralash, allaqanday ijirg'anish ifodasi bor edi. Nafasini arang rostlagan shahzoda bir yerda surlayib yotgan zindonbegiga, bir yonidagi mahramlariga qaradi-yu, o'zini ham vahima bosib, shartta burilib, hibsxonadan chiqdi. Salomxonaga qaytgach, butun ko'ksaroyni oyoqqa turg'azdi. Xasta yotgan amir jondorni oldirib kelib, so'roqqa tutdi. Lekin bundan ne foyda? U endi Abu Said Mirzoning topilishiga inonmay qoldi. Dorussaltanada zimdan fitna uyushtirilayotganiga endi shubha qolmadi. Lekin bu fitnaning tepasida kimlar bor? Shayxulislom Burxoniddinmi? Shayxulislom bo'lsa, unga qaysi amir, qaysi arkoni davlat, qaysi arkoni harb qo'shilgan? Koshkiydi, hozir shahzoda bu mashum fitnani ochsa, uning tepasida turgan barcha g'animlarni tutsa. Lekin kimni tutadi? Shayxulislom Burxoniddinnimi? Voh, uning qo'li amirlarga, bek va begzodalarga yetsa yetadiki, Shayxulislomga yetmaydi. Amirlar esa shaytonni jilovlab minib, iblisi layinga yo'l ko'rsatadigan bu sardoru sarkardalarning qaysi birini ushlaydi? Mirzo Abdullatovning nazarida endi butun Mavaraunnahrda hech bir kimsa qolmadiki, unga inonib, unga suyanib bo'lsa. Uning nazarida bu fitnaga aralashmagan bir kimsa yo'q.
Hamma, hatto Balxdan o'zi olib kelgan mulozimlari ham unga qarshi ig'vo boshlagan edi. Mirzo Abdulatov to'satdan xayoliga bir fikr kelib, salomxonaning o'rtasida to'xtab qoldi. Uning esiga otasi Mirzo Ulug'bekning bir so'zi tushdi. Otasi xuddi shu yerda, oltin kursining yonida turib, "Bolam" degan edi yolvorib. "Bu ma'shum toju taxt, bu bebaqo saltanat hech bir kimsaga vafo qilgan emas. Nayin kim senga, hatto jannat makon bobong Amir Temur Ko'ragoniga ham vafo qilgan emas. Bu toju taxtni deb qatlu qirg'inga yuz tutmagil. Zero toju taxt ila bevafo xotin orasida farq yo'qdir bolam. Nahot ul betafiq shohning iltijosi arsh a'loga yetib bormish. Nahot uning ko'z yoshlari inobatga o'tmish. Yo'q, yo'q. Qaydagi o'ylar keladi xayoliga. Dini islomga qilich ko'targan ul shohi sharrning tilagi ijobat bo'lmas. Osiy bandanga o'zing shafe bo'lg'aysin. Xalloq olam. Eshik ohista ochilib, ostonada saroybon ko'rindi. Eshik ochilganda cho'chib, qilichining bandini ushlagan Mirzo Abdullatov qo'rqqanini bildirmaslik uchun ko'kragini kerdi. Xo'sh, Mavlona Ali Qushchini keltirmishlar. Ayt kirsin. Mirzo Abdullatov qator lal qadalgan kumush kamarani tuzatib, taxtga borib o'tirdi. Uning yuragi negadir tez-tez ura boshlagan hayajondan nafasi siqilgan edi. Saroybon qo'ltiqlab olgan Ali Qushchi xasta odamday xonaga bir-bir bosib kirib keldi-da, yana boyagiday devorga suyanib boshini egdi. U ta'zim qildimi, yo holsizlikdan bosh egdimi, buni bilib bo'lmas edi. Ali Qushchining oyog'iga etik, egniga issiq qora movut chakmon, boshiga qora qunduz telpa kiydirishgan, faqat soqol mo'ylovi olinmagan. Lekin o'sib ketgan soqol mo'ylovi uning so'lg'in, rangpar chehrasiga bo'lakcha bir salobat, qandaydir mahobat baxsh etar edi. Mirzo Abdullatov saroybonga chiqaver deb imo qildi-da, ko'ngli allanechuk bo'lib, Ali Qushchining oldiga bordi. Ovozi o'zgarib, "Qalaysiz?" dedi. "Holingiz durustmi, Mavlono?" Ali Qushchi ko'zini bir ochib qayta yumdi. Oldida kamoli ehtirom bilan qo'l qovushtirib turgan Mirzo Abdullatovni ko'rib, yana boyagiday hayratga tushdi. Bu kasobga ne bo'ldi? Nechuk bu xunxor salloh birdan insofga kelmish? "Allohga shukr," dedi u ohista. "Tamaddi qildingizmi, Mavlono?" Ali Qushchi bilinar bilinmas bosh irg'adi. "Qildim. Bir qultum may ichasizmi?" Ali Qushchi indamadi. Issiq hammom va yaxshi taomdan keyin uning a'zoyi badani tamom bo'shashgan. Zirqarab og'rigan oyoqlari qaltirar, ko'z oldini tuman bosib, xayoli chuvalib borar. Agar shahzoda ijozat bersa, u hozir shilq etib yiqilardi-yu, uyquga ketardi. Mirzo Abdullatov tokchada turgan nafis munaqqash ko'zachadan bir kosa sharob quyib kelib, Ali Qushchiga tutdi. "Bir qultum iching, Mavlono. Baniyati shifo, quvvat bo'lur." "Ha, shifo qilsa ajab emas." Ali Qushchi dir-dir titragan qo'liga qadahni olib, bir ko'tarishda sipqarib yubordi. Mirzo Abdullatov uning qo'lidan piyolani olib, tokchaga qo'ydi. So'ng indamay salomxonani bir necha marta aylanib chiqdi. U sharob ta'sir qilishini kutib, bot-bot Mavlonoga yer ostidan qarab qo'yar edi. Dar haqiqat, sal o'tmay Ali Qushchining rangpar yuziga qizillik yugurdi. Ko'zlari chaqnab, serhasham xonani ko'zdan kechirdi. Mirzo Abdullatov chetroqdagi suyanchig'i zarhallangan yumshoq kursilardan birini uning oldiga surib qo'ydi. "O'ltiring, Mavlono." Ali Qushchi ichida kulimsirab qo'ydi. Xayolidan yana, "G'alat. Bu tuban firibgarga ne bo'ldi? Ra'yi ne buning?" degan fikr o'tdi. Sharob uning fikrini ravshanlashtirdi. Oyog'ini, butun vujudini qaqshatgan og'riqni xiyol bosdi. Mirzo Abdullatov uning oldida qo'l qovushtirib to'xtadi va yana boyagiday muloyim tovushda. "Mavlonoyi aziz," dedi. "Kamina sizday donoyi davronni lutfan taklif qilmoqdan bir tilagim bordir. Lekin bu tilagimni izhor etmoqdan avval bir narsani bilib qo'ymog'ingizni so'rayman.
Sizni hibsga solmoqqa farmon qilganimda bu battollar sizni bunday qiynoq ostiga olur deb o'ylamagan edim. Af etgaysiz, Mavlono. Ha, o'ylamagan eding. Ehtimol ustodning orqasidan qotil yo'llaganingda ham ul vohidi zamonning qutlug' boshini kesadilar deb o'ylamagandir sen. Bukun holingizni ko'rib ko'p pushaymon chekdim. Zindon begini qattiq jazolab hibs qildirdim. Benuqson parvardigor, bandayi g'ofilning gunohidan o'tkaysiz, Mavlono. Yo tavba, bu bemehr, beshafqat mustabidning boshiga ne kunlar tushdikim, hibsda yotgan menday bir bechora bandadan kechirim so'raydir. Aliqushchi Mirzo Abdullatovning allaqanday javdirab turgan ko'zlaridan ko'zini olib qochdi. Sizday hokimi mutlaq xoqonlar, faqirday bandayi mu'minlardan af so'ramaydir. Murodingiz ne so'zlang, shahzoda? Aliqushchining gapi Mirzo Abdullatovga ma'qul tushmadi chamasi, yuziga qon tepdi. Qovog'ini o'yib. Sizni chaqirmoqdan murodim shulkim, dedi rangi o'chib. Zoichaga qarab, saltanatning taqdirini so'zlab bersangiz. Aliqushchining lablariga bilinar bilinmas tabassum yugurdi. Falakiyot ilmiga inonmay, ustod barpo etgan rasadxonani bedillar uyasi deb atagan odam endi nechun kaminaga murojaat qiladi? Shahzoda uning tabassumiga tushundi chog'i. Ko'nglingizga ozor bergan bo'lsam, kechirgaysiz, Mavlono, dedi uf tortib. Uning kasalmand chehrasida teran bir mahzunlik aks etdi. Ovozi kutilmaganda g'amgin va samimiy ohanglar kasb etib, qaltirab ketdi. Ammo sizdan yashirmayman, Mavlono. Hodisalar silsilasi shunday kim, o'z taqdirim ustida o'ylamay ilojim yo'qdir. Zero, el ulus taqdiri sohibi toj taqdiriga bog'liqdir. Siz esa koinot sirlarini, yulduzlar sirini bilasiz, Mavlono. Aliqushchi hamon ko'zlarini ochmay, sukutga cho'mib o'tirar, xayolida esa qandaydir isyonkor o'ylar tug'yon qilardi. Na yaratg'uvchi va na bandasining jazosidan qo'rqmay, o'z padari pokingni qatl etding. Bu bebaqo toju taxtni deb kulli ahli donishlar sarboni bo'lmish ulug' allomani mahf qilding. Endi ostingdagi toju taxt silkinganda taqdiri azaldan qo'rqib hibsda yotgan faqir bir bandiga yukunasen. Lekin bandayi ojiz ne deydi? Uning holi ertakdagi yo'lovchining holiga o'xshaydi. Unga yursang, sherga yo'liqasen. So'lga yursang, ajdahoning komiga tushasen. Zero, o'z padariga qilich ko'targan zurriyotning taqdiri zoicha sizoq ayondir. Bo'yningga tavqilana tamg'asi osilib, abadul abad badnom va badbaxt bo'lganing peshonangga yarqirab turgandir, shahzoda. Shahzoda, ma'zur ko'rsinlar, faqir ko'pdan beri ilmi nujumni tark etganman. Barakalla sizga, kuldi Mirzo Abdullatov. Uning kulgisi soxta va allaqanday asabiy edi. Ilmi nujum bobida dovrug'ingiz olamga ketgandir. Qachonlar bo'lgan, alhol xastalik yengmish. Xasta bo'lsangiz, tabiblarga ko'rsataman. Tiling, ko'ksaroyda turing, tiling, rasadxonada turing. Eng yaxshi bakovullar, eng sodiq mahramlar xizmatingizga muntazirdir. Mirzo Abdullatov uning javobini kutmay, shaqildog'ini shaqillatdi va eshikda paydo bo'lgan saroybonga yuzlanib farmon berdi. Mavlonoga ko'ksaroydan eng ko'rkam, eng bahavo joy tayin qiling. Shu bukun bu zoti sharifni saroy tabiblariga ko'rsating. Bakovullar tayin qiling. Yaxshi taomlar tayyorlab bersin. Endilikda Mavlononing holidan o'zim xabar olib turaman. Aliqushchi esiga enasi tillabibining so'zlari tushdi. Rahmatli qiblagohing aytguvchi edi. Sher bilan podshodan yiroq bo'lmoq darkor. U xursinib o'rnidan turdi. Nechora, bu mustabidning qahrini ko'rding. Alhol mehrini ham ko'rib qo'y ala. Har qalay, hibsda yotganingdan yomon bo'lmas. Aliqushchi miyig'ida kulimsirab, saroybon yetagida salomxonadan chiqdi. Xurshida Bono bilan vidolashib, kuygan tepadan chiqqach, otini betinim choptirgan qalandar Samarqandga qosh qorayib, darvozabonlar darvozalarini yopishga hozirlanayotganlarida yetib keldi.
Agar egnida suvori liboslari bo'lmaganda, ehtimol uni shaharga kiritishmas ham edi. Qalqonbek bilan Bosqonbek axtlashgan joylarida, shohizinda qabristoni ortidagi jarlikda kutib turishar, lekin Qashqirdan darak yo'q edi. Nahot aldagan bo'lsa, nahot oltinlarni cho'ntagiga urib qochgan yo sir asrorni ochgan bo'lsa, yo bilaks, Qashqiram qo'lga tushib qoldimi? Qalandar ming xil xayolga borar, betoqat bo'lib, jarlikda u yoqdan bu yoqqa odimlar, lekin g'ilaydan hamon darak yo'q edi. Ana, milt-milt yongan ufq yulduzlari yonida Zuhro yulduzi ham ko'rindi. Olis yaqinda xo'roz qichqirdi. Endi Qashqirning kelishidan foyda yo'q. Qalandar qaytishni o'ylab, otining ayilini torta boshladi. Lekin shu payt tepada jar ustida allaqanday sharpa eshitildi. So'ng pastga yugurib tushayotgan ko'laga ko'rindi. Qalandar o'zini panaga oldi-da, ko'laga yaqinlashgach, oldini to'sdi. Bu kim? Senmi Qashqir? Men darvesh. Qashqir hansirab to'xtadi. Qalandar uni yoqasidan ushlab o'ziga tortdi. Tag'in ne bahona topib kelding, mug'ambir? Bahona emas, shum xabar. Dedi Qashqir. U hamon hansirar, qattiq yugurganidanmi, qo'rqqanidanmi, o'pkasini bosolmas edi. Xo'sh, dedi Qalandar sabrsizlanib. So'zla. Mirzo Abu Said zindondan qochibdi. Ko'k saroyda to'polon. Qachon? Buni xudo bilmasa, bandasi bilmaydi. Boya kechqurun shahzoda zindon aylanib yurib bilib qolibdi. Qarasa, Mirzo Abu Said yo'q. Saroy ostin ustun. Zindonbegining o'zi zindon qilindi. Qorong'ida Bosqonbekning kimgadir pisanda qilib, "Hab senimi" degan ovozi eshitildi. Qalqonbek gurs-gurs yurib Qalandarning yoniga keldi. "Yorliqsiz borsak ne qiladi? Yorliq o'rniga qilich bor, og'a?" Qalandar javob bermadi. Xayolidan "Bo'rining og'ziga tushgan butun chiqmas ekanda" degan fikr o'tdi. Ha, bir necha oydan beri qilingan harakat bekor ketgan edi. Qalandar bo'shashib, yerga o'tirib qoldi. Soy bo'yiga tikilgan ko'rimsizgina chodir yonida betoqat aylanib yurgan Amir Sulton jondor ot tuyoqlarining dupurini eshitib, o'g'irilib qaradi. Qir yon bag'ridagi sirak arshalar orasidan saman yo'rg'asiga yaydoq minib, Amirning zotli qora bayrog'ini yetaklab olgan Qashqir chiqib keldi. Qashqir nechundir og'zi quloqida ishshayib kelardi. Uni kutaverib toqati toq bo'lgan Amir jondor kumush sopli og'ir qamchisini o'ynatib Qashqirga tomon yurdi. "Qayda yuribsen, shaytoni basir?" Qashqir Amirning haqoratomuz so'zlarini eshitmaganday qiyg'och ko'zini qisib yana tirjaydi. "Faqir bir g'aroyib nimarsa ko'rdim, amirim. G'aroyib nimarsangni qo'yib, otlarni egarla iblis. Chanoqiyga kech qolamiz." Amir jondor kumush sopli qamchisi bilan guldor qizil saxtiyon etigining qo'njini chars-chars savalab chodirga kirib ketdi. Amirning darg'aza bo'lishi bejiz emas. Qashqir otlarga ketganda peshin ham bo'lmagan edi. Lekin peshinda soydan bir uyur yilqi o'tgan edi. Tushovda yurgan qora arg'umog'i tushmagur tushovni uzib, yilqilarga qo'shilib ketdi. Qashqir saman yo'rg'asiga minib uyurni quvdi. Yilqilarni jilg'aning quyi tomonidagi Kuygan tepa degan qishloq yonida zo'rg'a quvib yetdi. Lekin Amirning boquvli qora bayri tutqich bermay qirga qarab qochdi. Qashqir uni qir yon bag'ridagi bir bog'bonning chetan devor bilan o'ralgan bog'iga qamab zo'rg'a ushladi. Ushladi-yu, boyagi g'alati nimarsaga ko'zi tushib, lol bo'lib qoldi. Bu nimarsa Mavlona Muhiddinning ojizasi, shoir Qalandar Qarnoqiyni shaydo qilgan va nihoyat Mirzo Abdulatovning haramidan qochib yashirinib yurgan husnda tengsiz sanam Xurshida Bonu edi. Qashqir Qorabayirni tizginidan ushlab bog'dan olib chiqib ketayotganda boloxonada turgan joyida ko'rib qoldi. To'g'rirog'i, olis-olislarga tikilib turgan bu parivash bir ko'rindi-yu yo'q bo'ldi. Go'yo sharpa sezgan ohuday hurkib qochdi.
lekin pushtirang ipak ko'ylak kiyib, yuziga zar sochilgan, harir durra tashlab olgan bu nozanin bu yerlarga shunchalik yot va shunchalik go'zal ediki, Qashqar garchi uni hech qachon ko'rmagan bo'lsa-da, darhol fahmladi. Bu o'sha Qalandar Qarnoqiyni aqli hushidan ozdirgan Shahzoda Abdulaziz Amir Ibrohimbekning o'g'lidan tortib olgan, endi esa Mirzo Abdulatif bilan Amir Jondor qidirib yurgan Nodirai Davron edi. Husunda tengsiz bu sohib jamolning qochishiga Qashqar o'zi yordam bergan bo'lsa ham, Qalandar Qarnoqiy uni qayoqqa gumdon qilganini bilolmay dog'da yurgan edi. Omadi kelgan ekan, bugun bu sir asrorni ham bilib oldi. Uning olisdan ishayib kelishi ham shundan edi. Qashqar bu xushxabarni amirga aytib, uni xushnud qilish niyatida edi. Lekin boshiga mugiz bitsa, o'z xo'jasini suzadigan bu eshak uning so'ziga quloq ham solmadi. Quturgan itday qopib berdi. Juda soz. Bir jihatdan bu hukizning shunday qilgani ham yaxshi bo'ldi. Qashqar bu sirni arzonga sotmasligi darkor. Amirjondor beliga qilichini taqib chodirdan chiqdi. Go'yo 5-10 nafar qaroqchilar yig'iniga emas, Ko'ksaroyga Mirzo Abdullatov huzurida bo'ladigan mashvaratga tashrif qilayotganday zarbof tonini kiyib, kumush kamarini bog'lab olibdi. U hamon qovog'ini solganicha gurs-gurs yurib kelib, tipirlab turgan qora bayirni jilovidan oldi. G'ilay yordamida og'ir gavdasini egarga tashlab, otiga qamchi bosdi. Kun botgan, lekin qorli cho'qqilarni chulg'ab olgan ulkan alanga so'nmagan, butkul borliq, osmonopar tog'lar, ko'm-ko'k archazor qirlar, yam-yashil yaylovlar, sharqirab oqqan soy, hammasi go'yo bu ulkan alanganing shu'lasiga chulg'angan u bo'lakcha bir tiniqlik kasb etgan. Tog'i toshlargina emas, hatto maysalarga ham oltindan jilo berilganday mayin tovlanar, shabadada yastangan o'tloqlar, dam ko'k sarg'ish ipakday eshilar, dam qizg'ish rangga kirib, yal-yal yonardi. Qayerdadir ko'kda, ko'z ilg'amas balandlikda sufi to'rg'aylar vijir-vijir qiladi. Tog'i toshlar panasida kakliklar sayraydi. Ahyon-ahyonda ot tuyoqlarining ostidan qirg'ovullar pir-pir otilib chiqadi. Lekin semizligidan ko'p ucholmay, o'zini yerga tap-tap tashlaydi. Har safar ot tuyoqlari ostidan qirg'ovullar pir-pir uchib chiqqanda, tiran xayolga cho'mgan Amir Jondor sapchib tushadi-yu, ichida qattiq so'kinib qo'yadi. Lekin sal o'tmay, yana xayolga ketadi. Amirdan qolmay deb saman yo'rg'asini tinimsiz qamchilab borayotgan Qashqar esa hamon nogahon ko'zi tushgan boloxonadagi sanam to'g'risida o'ylaydi. Uning ko'z oldidan hanuz bir ko'rinib g'oyib bo'lgan Nozanin ketmas, nazarida Nozanin bir lahzagina namoyon bo'lganda bu keng jahon charaqlab ketganday tuyulardi. U endigina bu mislsiz go'zalni deb Qalandar Qarnoqiyning tarki dunyo bo'lganini ham, Amir Ibrohimbekning o'g'li qatl qilinganini ham, Mirzo Abdullatov, hatto Amir Sulton Jondorning o'zi ham nechundir dog'da yurganiga hammasiga tushundi. Lekin u hozir oftob yangliq ko'zini qamashtirib yuborgan bu ma'yus sanam to'g'risida emas, ko'proq Amir Sulton Jondor to'g'risida o'ylardi. Oldinda ot choptirib ketayotgan Amirning o'tovday cho'ng gavdasiga tikilib borarkan, Qashqar unga bu xushxabarni aytmaganini eslab suyunardi. Mana, 2 haftadan oshdi. Abu Said Mirzo zindondan qochgandan beri Amir Sulton Jondor Tarxon shahzodaning qahridan qo'rqib, bu yerlarda jon saqlab yuribdi. Amir bilan birga Qashqar ham qochdi. Qochmay chorasi qolmadi. Zero avvallari Hazrat Nizomiddin xomushdan qo'rqqan bo'lsa, so'nggi paytlarda shahzoda ham uni shubha ostiga olganini sezib qoldi. Ular Dorus Saltanada tura olmay, bu tog'larga qochib kelganlarida giyohlar endigina unib chiqqan edi. Mana endi o'tlar tizzadan kelib qoldi. Tog'lardagi yovvoyi o'riklarning dovuchchalari no'xatday bo'ldi. O'zlari ham inson nigohidan yiroq bu tog'larda yovvoyi hayvonlarday kun kechirishyapti. Shahzodaning ayg'oqchi va sipohlaridan qo'rqqan Amir bir kun bir joyda muqim tura olmaydi.
U soydan bu soyga ko'chadi. G'orlarga kirib, yo jarliklarga tushib, ko'rimsizgina eski chodirini tiktirib, pusib yotadi. Qashqar esa kunduz ov qiladi. Qirg'ovul pirg'ovul otib, xo'jayinni boqadi. Kechalari esa chor atrofdagi qishloqlarga o'g'irlikka boradi. Ovi yurishgan kunlari bitta yarimta qo'ymi, echkimi topib, otiga o'ngarib qaytadi.